G'alati dovdir. Aktivator taqdim etadi. Ovoz berdi Sarbo. Hey, man keyingi asteroidga tushib qolishim kerak edi-yu. Adashib ketdinglar mani. Hey, aylanib ketyapman, mani qutqaringlar. Bir nimam singanday bo'ldi-yu. Anichu, baribir u menga kerak emas edi. O, qayerlarga kelib qoldimmi? Bu yog'imda nima, bu yog'imda nima? Qani bir qarab ko'rishimiz kerak bo'ladi. Opa. Вот. Bu uychani ichida nimadirlar bo'lishi kerak. Men albatta ajoyib narsalar topishimga ishonaman. Ha. Iye. Voy, nima balo bu? Voy. Nima balo? Jin chalib ketganmi bu uyga? Ha, mayli, ничё. Так. Qarab chiqishimiz kerak bo'ladi. Iye. O. Ну, qiziq narsalar yo'qga o'xshayapti-yu. O, qani? Voy, ay, nima? Qo'yvor, qo'yvor. Kimsan? Voy. Ha, вот. Adashmading. Man zombiman. Manga Seni yeb tashlay. Voy, iye. Nima balo bo'ldi? Mani kallam cho'sivit qilmay qoldi-yu. Ha? Tirikmisan ishqilib? E, o'lik ekan. O, yaxshi bola edi. Ничё, bu ham kerak emas. Chu, nimalar bo'lyapti tashqarida? Iye. Bu jinni kim bo'ldi? Nimalar qilyapti bu? Ahmoq. Ha, ну, ko'rish kerak. Ha, mayli. Bu yaxshi bola edi-yu, ну, mayli, sekingina chiqib ketamiz. Oldiga boramiz. Ничё. M, o'l. M, O'l. O'l, Skort. O'l. M, M. Iya, ukam, san jinnimisan yo shunaqa tug'ilganmisan? Isming nima sani? Mani ismim yo'q. M. M. O'l, o'lib ket. O'rtoqlar, шутка nima deyishni bilmadim to'g'risi. Men buni turishini qaranglar, basharani qaranglar ahvolida. To'g'risi nima deyishni bilmadim. Nima deyishni bilmadim шутка. Nimadirlar o'zinglar bir fantaziya qilib to'qib olinglar. M, o'lib ket. Bu menimcha haqiqatan ham jinni. Yoki o'zini shunaqa tutyaptimikan? Mana senga o'lib ket. He, jinni bo'lsa ham mendan yaxshiroq mergan ekan u. E, onasini emsa Ukam bashara ham shunchalik xunuk bo'ladimi? E. E, ukam, nimalar qilyapsan? Men просто hazillashdim-u. Sen gaplaring bilan mani shaxsiyatimga tegding. Men shunaqa tug'ilganman, ko'nglimga og'ir botdi. Yo'q, ukam, unaqa qilma. Men sen bilan oddiygina hazillashdim. Yo'q, ukam, unaqa qilma. Shu yerda muhim eslatma. Hech qachon nogiron yoki aqli ojiz odamlarni.